Men bir narsani hayron qolaman, shu keyingi paytda bosh miya travmalari bilan ko'p bemorlar kelyapti-da va travma olganlarga hech qanaqa jazo yo'q. Mana sog'lom odam travma olgandan keyin shunaqa bo'lib qolgan. O'zi bosh miya travmalari bu qanaqa etapda o'rganiladi? Bosh miya travmalari to'rt xil etapda o'rganiladi. Birinchisi bu boshlang'ich davr deydi. Travma olgandan keyingi 3 hafta ichiga ketadigan vaqt. Undan keyin o'tkir davr deydi. 1 oygacha ketadi. Undan keyin qayta tiklanish davri, uzoq asoratlar davri. Uzoq asoratlar davri 1 yildan 20 yilgacha davom etadi. Uzoq asoratlar davrida asosan 4 ta kasallik kuzatiladi. Travmatik epilepsiya, travmatik demensiya aql zaiflik va travmatik psixasteniya kuzatiladi va travmatik ensefalopatiya kuzatiladi. Men bu narsani aytishda maqsadim mana shu bitta bola bilan urushgan. Nima bo'lgan? Aytib beringiz, urushgan nima bo'lgan? Urushganda anaqa suvga talashib urushgan. Suv talashib urushgan. Keyin endi akam biz og'ir bosiqda birovga zarar tegmaydi. Bu bola shunaqa o'zlarini qildi. Ushqora bola. Bu unaqa qilma, bu meni suvim, men agurtimga qo'yaver, sen kecha qo'yding, men seni kutdim deganda bu urib tashlaganda buni. Buni. Endi uni ota-onasi bor, baqat turadi. Bizni dadamiz bo'lmagan, buni qutqaradigan hech kim yo'q. Amaklarim ham hammasi o'zi bilan o'zi. Shu Toshkentda qarindosh urug'chilik, tanish bilishchilik, mahalliychilik juda kuchli ekan. Chunki men shuni ko'p kuzatdim, shuning uchun Toshkent degan o'sha uy-joyiga qarab muomala qilaman. Uy-joyiga qarab boshqa qilish orqasida birorta bir katta odam bo'lsa, jinoyatni yovvorish alomatlari bo'lar ekan. Endi nimaga desangiz, buni burni singan ekan, singanmi burni? Singan, burni singan, mamlar qonagan ekan. O'zi tozalab ustidagi kiyimlarini qo'shnisi shu bolani qo'shnisi o'rtoq bo'lganda, uyiga tashlab uni kiyimini kiyib kelgan bizning uyimizga. Bilmaganmiz biz urushganini, talashganini. Nima bo'lgan? Yiqilib tushdim deganda opamga. 2010 yil bo'ladigan voqea. Alloh razi bo'lsin. 2011 unashtirib qo'yganmiz. Unashtirganda to'y kuni to'ydan oldin birini operatsiya qildirganmiz. Keyin to'y kuni sutga olib ketgan birini. Biz sut bo'lganini ham xabarimiz yo'q. Qamaldimi keyin? Yo'q, qamalmadi. Naqorot bizni qoralab tashlagan, u o'zicha qo'lini bog'lab olgan, oyog'ini bog'lab olgan, mana shunaqa bo'lgan. Biz to'y bilan bora olmaganmiz, o'rtoqlari bilan borganda bu. Endi hozir mana eski tomografiyalarni ko'radigan bo'lsak, men 1-2 marotaba bu sud med ekspertiza ko'rsinmayam ishim tushdi. Bu yerda oqni qora, qorani oq deyish alomatlari ko'p bo'lar ekan. Mana o'sha paytdagi sud tibbiyot ekspertizasi uchun demak berilgan tomografiyalar. E'tibor berilsa, demak bu yerda mana ayniqsa mana bu nimada MRT'da. Mana bu yerda o'sha o'choqlari o'sha nima ensa qismiga urilgan ekan, mana oqarib turibdi. O'sha nima deydi? O'choqlari turibdi. Urilgan o'choqlar. Endi bu mana shu urilgan nechinchi yil bo'lgan o'zi nima? 2010 yil bo'lgan, 2011 o'sha sizga aytganda ekspertiza bo'lganda. Keyin biz o'zimiz isbotlab bera olmadik. O'sha anaqa qilgan odam isbotlab bera olmaymiz, ancha vaqt o'tib ketgan deganda. Endi isbotlasa bo'ladi, endi o'sha tagi katta bo'lsa qiyin. Endi hozir kunga kelib mana uzoq asoratlar davri miya уже ancha qurib qolgan. Miyani ko'p qismi qurib qolgan. Shuning uchun shunaqa boshga kalta yegan holatlarida menimcha ekspertiza jiddiy oladi, yondashish kerak. Ekspertiza jiddiy yondashmay qo'ygan. Ekspertiza shu nima deydi? Onamga aytganda ularga teng kelmang, baribir ana foydasi yo'q degan. O'shancha opam endi yolg'iz ayol bo'lgancha qo'lni ishlatsa kerak. Bu haqiqatda men Toshkentda kuzatdim shuni. Teng kelmang. Bu yo'q, bular boshqa odam deb turib shu ichki ishlarni ham, prokuraturada ham, kelgusi sudyalar ham yarashtirib qo'yar ekanda, keyinchalik bu bolani taqdiri bilan bir oyishi yo'q. Mana bu bola endi hozir eshitmaydi. Shunaqami? 2016 yildan keyin eshitish kamaydi. Sekin-sekin o'sha orqaga qarab. Chunki uzoq asoratlar davriga kelib qoladi-da. Uzoq asoratlar davriga kelib qoladi. Endi shuning uchun mana shu
tibbiyot ekspertizasi boshlig'iga iltimosim bor, shunaqa ekspertiza qilayotganlarda albatta e'tibor berilish kerak. Keyin bu xudodan ham qo'rqinglar, hurmatli o'sha shunaqa holatlarni tergov qiladigan insonlar, chunki bosh miya xalaqit beryapsan aka, siz iltimos tashqari chiqib turing. Chiqib ketsin iltimos ayting. Xo'p, shuning uchun bu juda ahvol jiddiy emas holatda. Shapkangizni olingchi. O'zingiz olasizmi? Qanaqa xatti-harakatlar bajara oladi? Olib tashlasin shapkangizni. Faqat imlab tushuntiramiz. Yozib beramiz. Yozib beramiz. Yura oladimi? Yura oladi. 2020-yil komaga tushgandan keyin yurolmay qoldi. Bir oy komada yotdi. Kutubxona bo'lib komada yotdi. Endi bosh miya jarohatlaridan keyin 1 yil, 5 yilgacha o'tib tutqonoqlar bo'ladi-da. Chunki uzoq asoratlar davrida shunaqa travmatik epilepsiya degan kasallik kuzatiladi. Lekin buni e'tiborga olishmaydi. Katta yildi bo'ldi, yarashtirib qo'yib, reka urishibdi deydi. Noto'g'ri bu. Chunki bunaqa urgan odamga alohida jazo berilishi kerak. Va shu to'g'risida iltimos kommentariyaga yozib qo'ying, chunki bunaqa holatlar keyingi paytda juda ko'p kelyapti. Alloh shifosini bersin.